Mana shu ish bekor bo'lyaptimi deymanda. Azot bu ham, a? Bu -195 gradusda bo'lgan, bu azot. Azot Biz o'zi qimmat mahsulot, a? Shunaqa. Hozir biz bunga +100 gradusda qaynagan issiq suvni qo'shamiz. Nima bo'ladi? Mana shunisi yomon bo'lyapti. Bir. 2 3. Oh yeah. Vau! Dahshat. Siz to'ylarga boring, kelin kuyov vals tushayotganda bemalol chelakda tutun beraverasiz. Kichkintoylarning tug'ilgan kunlariga rosa ko'p ximiya shoularga boramiz. Vau, zo'r ekan. Azizlar, telefon raqamlarimizni ekranda qoldiramiz. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xuddi bulutga o'xshaydi. Bulutga o'xshaydi, ha. Sizga rahmat. Bugun bizni bolalikka qaytardingiz. Albatta, yoqqan Mo'jizalar narsa. uchun katta Qayerdan rahmat. bolaligingizda Juda bunaqa yoqdi. narsa ko'rmagansiz? Yo'q, hissiyotlar Ha, boshqacha hissiyotlar. bo'ladi. Hissiyotlar. Aha. Sizga rahmat.